Qaysi tomonga o'rnaydi bu? Havo yomg'ir bo'lishiga qaramasdan hamma ko'tarinki ruhda bir-biri bilan muloqot qilib, o'yinlar o'ynashib, sovg'alar yutib, bir-birini taomlaridan xordiq olib vaqtini chog' o'tkazishyapti. Assalomu alaykum. Mana ko'rib turganingizdek, tayyorgarlik jarayonlari juda ham qizg'in ketmoqda. Busa jamoasi bu katta tadbirga, ko'rgazmaga 1,5-2 oy oldin tayyorlanishni boshlab yuborishgan. Bugun ham tong sahardan juda ham ko'p o'zbek studentlarimiz yig'ilishib, volontyor bo'lishib, o'zlarining yordamlarini ayamasdan yordam bermoqda. 우리 축제는 모든 나라의 다른 나라 사람들 많이 모여서 이렇게 행사할 수 있는 곳입니다. I really like this festival because I had to try some Uzbek food. It was really good actually, and I got a book about Uzbekistan and I really want to go now. And also I've been doing some things like this. It's very dynamic. I like it. 안녕하세요. 오늘 여기에 많아서 반갑습니다. 여기 오늘 이런 페스티벌에 여기 와서 정말 즐겁습니다. 여러 행사 있고 그리고 물건, 음식도 다 있으니까 진짜 맛있게, 진짜 재미있게 했습니다. 사랑해요. 여기 와요. Boshqalardan farqli tomoni bizda salkam 15 kishiga yaqin odam kelishgan volontyor sifatida, ya'ni Bo'sa jamoasi va elchixonadan va ikkita palatka, ya'ni ikkita chodir olingan, boshqalarda esa bitta-bittadan. Har yilgidek bizniki yana ham tanishish maqsadida yaxshiroq chiqadi deb o'ylaymiz. O'zbek studentlari barcha chet elliklarga o'zimizning milliy taomlarni tayyorlab olib kelishgan. Bularni tatib ko'rgan barcha chet elliklarga juda ma'qul kelmoqda va kelasi tadbirlarda ham kelib o'zbek restoranlarida ham o'zbek taomlarini yeb ko'rishni maqsad qilishmoqda. Hozirda bizning menyumizda somsa, osh, yopilgan nonlar bor va lekin o'zbek oshxonasida bo'lsa undan ham ko'p taomlar bor. O'zbekman, patriotman. Osh o'zimga juda ham yoqadi. Palovni juda ham yaxshi ko'raman.